Qozog'istonda 5 nafar bola tiriklay yonib ketdi. Qozog'istonning Jambil viloyati hokimi Berdibek Saparbayev janatasida 5 ta bolaning o'limi to'g'risida xabar bergan. Yong'in 19 fevral kuni soat 15:15 ta shaharning 5 qavatli binolaridan birida sodir bo'lgan. Hodisa yuz bergan paytda ota-onalar uyda bo'lmagan, ota ishda, onasi esa do'konga borgan. Barcha bolalar uglerod oksididan aziyat chekishdi. Ular shoshilinch kasalxonaga yotqizildi, ammo bir muncha vaqt o'tgach ular vafot etgan. Mintaqamiz aholisi dahshatli fojiadan hayratda qolishdi. Janatas shahridagi turar joy binosidagi yong'in 5 yosh bolaning hayotiga zomin bo'ldi. Fojianing barcha holatlariga oydinlik kiritish uchun maxsus komissiya tuzildi. Uni viloyat hokimining o'rinbosari Ulan Jazilbek boshqaradi deb yozadi o'zining Facebook sahifasida. Voqea joyiga viloyat prokurori Nurgalim Abdirov, politsiya bo'lim boshlig'i Janat Suleymanov, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i Ermek Mambayev jo'nab ketdi. Jabrlanganlar oilaga zarur psixologik va moddiy yordam ko'rsatilmoqda. Holat mening nazoratimda. Vafot etgan bolalarning oilalari va do'stlariga hamdardlik bildiraman, deydi Jambil viloyati hokimi. Qancha spirtli ichimlik ichib oldingiz? Ichmaganman. Ichmagansiz? Nimani ichmadim? Nega harakatga qaramay harakatlanib kelyapsiz? Adashib qoldim. Adashib qoldingiz? Birovlarni o'zingizni hayotingiz xavfiga solib adashib kelyapsizmi? Bitta o'zim adashib qoldim. Buzuk. Peshovatdan fuqarolar o'tib kelganda urib yuborganingiz nima bo'ladi? Peshovatni qo'yib yubor. Qo'yib yubordingizmi? Protiv kelib peshovat qo'yib yubordingizmi? Harakatga qarama qarshi kelib. Onam qo'y uchun. Sharof Rashidov shoh ko'chasidan 101 tarmoqqa harakatlanib ketayotgan vaqtimda harakatga qarama qarshi harakatlanib kelayotgan 20lik 21533 AA bo'lgan Nexia rusumli transportasi harakatga qarama qarshi harakatlanib kelayotgandi. Axborot berish ishora chiroqlarini yoqib harakatlanib kelyapman. Signallarni chalib buni ogohlantirishimga qaramasdan haydovchi kelib meni boshqaruvimda bo'lgan Isuzu rusumli evakuator avtomashinamni kelib urdi. Haydovchini transportasidan to'xtatib haydovchini tushirdik. Og'zidan spirtli ichimlik anqib turgani uchun rash narkolog ko'rigiga taklif qildik. Rash narkolog ko'rigida haydovchi spirtli ichimlik ichgani ma'lum bo'ldi. Demak, haydovchining gaplaridan o'zini arang tutib turganidan mast holatda ekanligini anglagandirsiz. Germaniyada ishlash istagida bo'lgan fuqarolarga yangi imkoniyat taqdim etilmoqda. Germaniyaning vakolatli tashkilotlari bilan kelishuvga erishilib, dastlab 500 nafarga yaqin O'zbekiston fuqarolarini agentlik orqali ushbu davlatda tibbiyot, qurilish, yo'lsozlik, informatsion texnologiyalari, logistika, qariyalarni barvarish qilish, metal konstruksiyalar va boshqa texnik vositalarda sohalarda mehnat faoliyatini amalga oshirish uchun tashkiliy tartibda yuborish ko'zda tutilmoqda. Shu munosabat bilan Germaniyada dastlab dual tizimida, ya'ni bir payt o'zbek kasb o'rganish va haq to'lanadigan ishga, keyinchalik to'liq ishga jalb qilish maqsadida ish beruvchilarning talablariga to'g'ri keladigan nomzodlarni aniqlash va ularning bazasini shakllantirish uchun O'zbekiston Respublikasi fuqarolari taklif etiladi. Nomzodlarga qo'yiladigan talablar 18-27 yoshgacha bo'lishi, maktab, litsey yoki kasb-hunar kollejini tamomlagan bo'lishi, nemis tilini kamida B1 daraja, ya'ni mustaqil muloqot qilish darajasida bilishi, Germaniyada kamida 3 yil muddat davomida mehnat faoliyatini amalga oshirishga tayyor bo'lishi, odamlarga nisbatan ochiq ko'ngil va tez muloqotga kiruvchan bo'lishi, sog'lom va sudlanmagan bo'lishi lozim. Ish vaqti 3 smenada, 8 soatdan, sinov muddati 6 oy. Agar nomzod amaliyotdan muvaffaqiyatli o'tmasa yoki kasb o'rganishni davom ettirish uchun mos kelmaydigan deb hisoblansa, u o'z mablag'lari yoki sug'urta xarajatlari hisobidan O'zbekistonga qaytariladi. Germaniyada ishlash istagida bo'lgan fuqarolar Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qilishi mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun 12.82 qisqa raqami yoki 71 202 3355 71 200 0061. AQShda haqiqiy dahshat, qurbonlar oshyapti, 3 million odam elektr va suvsiz qolgan. Amerika Qo'shma Shtatlarining janubida ayni damda g'ayritabiiy sovuq hukmronlik qilmoqda.
Oklahoma shtatidagi Arkansasda esa muzlash, ammo eng yomon issiq o'rganib qolgan Texasda ham qish qahratoni kezib yuribdi. Harorat 15 darajaga tushgan. Taxminan 40 kishi gipotermiyadan vafot etdi. Aholi o'z hayotini dahshatli film bilan taqqoslamoqda. Muzli yo'llarda baxtsiz hodisalar yuz beryapti. Vokzallarda benzin yo'q deb xabar qilmoqda mahalliy ommaviy axborot vositalari. Ushbu voqea deyarli 3 million odamni elektr va suvsiz qoldirdi. Texasliklar omon qolish yo'llarini qidirmoqda. Ular olov va mashinalarda isinmoqda. Suv olish uchun soatlab navbatda turishibdi. Do'konlarda navbatlar yo'q, sotib olish uchun hech narsa yo'q. Mahalliy hokimiyat o'zlari umidsizlikka tushib qolganga o'xshaydi. Texaslik senator Ted Cruz muammolardan shunchaki qochib ketdi. Quyoshli Meksikadagi kurortga yo'l oldi. G'azabga to'la izohlardan so'ng Ted Cruz o'z vazifasiga qaytishi kerak edi, lekin qaytmadi. Texas Qo'shma Shtatlarining neft va gaz qazib chiqaradigan mintaqasi, ammo shtatdagi sovuq harorat energetik inqirozga olib keldi. Sovuq havo tufayli elektr energiyasiga talab oshgan, tizim qulab tushdi. Issiqlikni boshqa shtatlardan yetkazib berish mumkin edi, ammo Amerikada yagona elektr ta'minot tizimi mavjud emas. Texas tabiiy ofatlar bilan yolg'iz qoldi. Tabiiy ofatni nima olib kelganini maxsus komissiya aniqlaydi. Ayni paytda odamlar propan balonlarini sotib olmoqda. 2021 yilda Hindiston va Xitoy rahbarlarining O'zbekistonga kelishi kutilyapti. 2021 yilda O'zbekistonga Xitoy Xalq Respublikasi rahbariyati va Hindiston bosh vaziri Narendra Modi tashrif buyurishi kutilmoqda. Bu haqda Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Furqat Siddiqov brifingda ma'lum qilgan. 2021 yilda faqat oliy darajada emas, har tomonlama tashriflarni rejalashtirganmiz. Ammo biz va hamkorlarimiz ham pandemiya sharoitini inobatga olishga majburmiz. Rejamizda mintaqaga oid tashriflar bor. Bundan tashqari Xitoy rahbariyati va Hindiston bosh vaziri Narendra Modining tashrifi ham mo'ljallangan, deydi Furqat Siddiqov. Vazir o'rinbosari joriy yilda O'zbekiston Markaziy va Janubiy Osiyo mintaqaviy o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar mavzusida xalqaro konferensiyaga mezbonlik qilishini ham ma'lum qilgan. Hakamni uchib kelib tepgan neftchi futbolchisi ozodlikka chiqarildi. Avvalroq Farg'onada futbol o'yinidan keyin janjal yuz bergan, futbolchi va muxlislar hakamni kaltaklagan haqida xabar qilingan edi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi mazkur holat yuzasidan tartibsizlik keltirib chiqarganlar ushlanganini ma'lum qilgan. Neftchi klubi matbuot xizmatining xabar berishicha, klub futbolchilari Jamshid To'raqulov va Dostonbek Toshmatov ozodlikka chiqarilgan. Ular 1-dekabrdan buyon hibsda edi. Avvalroq Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi mazkur janjal yuzasidan qo'shimcha ma'lumot bergandi. Qayd etilishicha, janjal yuz bergan kunning o'zida Farg'ona shahar ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 277 moddasi 3-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergovga kirishilgan edi. Mazkur jinoyat ishi doirasida 6 nafar shaxs yuqoridagi modda bilan ish bo'yicha gumon qilinuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, ular Jinoyat protsessual kodeksining 221 moddasi tartibida ushlangandi. Keyinchalik Neftchi Turon o'yinidagi janjal bo'yicha aybdorlarga jazo ham tayinlandi. Tarixda ilk bor itga jamiyatga qo'shgan hissalari uchun orden berildi. Buyuk Britaniyada Springer Spaniel zotiga mansub Max ismli it xizmatlari uchun ordenini olgan birinchi uy hayvoni bo'ldi. Manbalarga ko'ra 13 yoshli it jamiyatga ulkan hissa qo'shib kelmoqda. Ta'kidlanishicha, dunyoda hayotidagi qiyin daqiqalarni boshdan kechirgan va kechirayotgan minglab odamlarga yordam bergan va berib kelmoqda. Misol tariqasida Maxning egasi 46 yoshli Kerry Irving baxtsiz hodisa natijasida yurolmay qolgan va qattiq tushkunlikka tushgan. Max esa unga yordam berib yashashiga umid uyg'otgan.